O'rtoqlar, bilasizlar, man постоянно juda ham qattiq parhez qilaman. O'shaning uchun man sushi mushidan shu заказ qildim va, как всегда, 3 ta yeymiz, qolganini esa мусор ga tashlab. Boshlaymiz. Vau, bismillah. Bu bizani ikkinchi укус imiz edi. Bizada yana bitta oxirgi укус qoldi va buni esa mana bilan yeymiz. Vau, yomon chiroyli ekan. Afsuski, bizada oxirgi укус imiz qoldi va oxirgi укус imizni biz esa pechonni bilan yeyaveramiz. Uchinchi укус imiz tugadi. Endi hammasini мусор ga tashlashga majburman. Assalomu alaykum. Цезарь.